Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Namangan tumani Tepo'ron qishlog'idamiz obunachilar. Mana bunday 2 dona toza arashan sovlig'imiz keldi obunachilar mana. Ko'ringlar. Ohi yuzlik, quloqlari ham haqiqiy shalpon quloqdan obunachilar mana. Mana obunachilar. Dumba ham tikka ayri dumbasidan mana obunachilar mana. Yuzlarini qaranglar, yuzlarini. Jonivorlar haqiqiy zotiga maza qilib boqaveraman degan obunachilarimizni qo'yi keldi mana. Obunachilar mana. Qaranglar, dumboylar ham tikka tozasidan mana obunachilar. Maza qilib o'zim tarbiyalaman degan obunachilarimizga mana qo'yda haqiqiy legendalaridan keldi mana obunachilar mana. Ko'ringlar. Jonivorlarni zo'rlaridan keldi mana obunachilar mana. Qo'zi hali jonivorlar mana. Qaranglar. Bitta qo'ydi bolasi obunachilar mana, ikkalasi ham. Egiz jonivorlar mana. Jonivorlar maza qilib zotga tarbiyalab olaman degan obunachilarimizni qo'yi mana keldi obunachilar mana. Ko'ringlar, quloq boshlari ham haqiqiy shalpang'idan mana. Obunachilar. Telefon qilaverasizlar, narxini o'ta bomba qilib beramiz obunachilar mana. Buni dollarda chiqarmaymiz obunachilar. So'mga 4,5 million so'm xayri bor, telefon qilib aloqa chiqarasizlar obunachilar mana. Toza yuzliklarda mana. Obunachilar mana ko'ringlar. Qo'yim bormi desa bor deydigan variantidan mana obunachilar. Jonivorlar. Qarang. Maza qilib zotga boqaveraman degandek Hoji tog'a, hoji onalarimizni qo'ydi haqiqiy zo'ridan keldi obunachilar mana. Yuzlarini qaranglar obunachilar, quloqlarini qaranglar, mashalloh. Quloqlari ham haqiqiy o'sha tumshug'idan o'sganlaridan obunachilar mana. Toza shalpanglardan keldi mana obunachilar. Dumba o'ylari ham tikka eri dumbasidan mana obunachilar. Ko'ringlar. Oyoq qo'llari ham o'ta kelishgan mana obunachilar. Oyoq kenglari ham zo'r, o'ta joyida obunachilar mana. Egiz mana. Bir qo'ydi bolasi. Obunachilar mana ko'ringlar. Mana bunisi ham o'ta go'zal tozasidan qo'ydi mana obunachilar. Telefon qilib aloqa chiqasida xayri bor obunachilar. Telefon qanday ishi bitadi obunachilar mana haqiqiy qo'ydi legendasidan keldi mana obunachilar mana. Obunachilar. Telefon qilib ishlar bitadi. Video jarayonida xato kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr. Like bosib otangga rahmat deganda otasiga ming rahmat. Obunachilar kommentariyaga fikrlaringizni bildirib ketasiz obunachilar mana. Qo'ylarda haqiqiy любительlaridan keldi obunachilar mana. Like bosib kommentariyaga otangga rahmat deganda otasiga ming rahmat. Obunachilar ko'ruvchi sonlari yaxshi, like bosish kamayib ketyapti. Like'ni bosib obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'ysalaring mana qo'ylar sizlarga SMS tahriri borib turadi obunachilar mana. Mana qo'ylar chorvalaringda ko'paysin obunachilar mana. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.